Aber salom, bu Spooly Studios kanali. Va nihoyat biz kutgan on keldi, Get Out treyleri. Ijtimoiy tarmoqqa joylandi va nihoyat Rockstar joyladi. Sechanb kuni chiqishi kerak edi albatta. Reaksiya kechikkani uchun uzr, uzr so'rayman noqulaylik uchun. Shunaqa bo'lib qoldi. To'g'ri sezimdan chiqib qoldi, kecha chiqishi kerakligi. Qarasam uni hamma joylagan, keyin men joylashim kerak edi, no muammo. Ma'lum bir sabablarga ko'ra joylamadim va nihoyat 10 yil deganda biz ana GTA 6 ni oladigan bo'ldik. 2013-yil chiqqandi 5-chi qismi. Undan keyin ular yana bir undan oldingi proyektlarni yangilamoqchi bo'lishdi, tipa remaster, remake, ya'ni grafikani yangilashmoqchi bo'ldi-yu, lekin naboro trash qilib qo'yishdi. Masalan, o'zingizlar bilasizlar, har xil memlar chiqib ketdi. Ana o'tgan yil yoki adashmasam, undan oldingi yili GTA Trilogy proyektini chiqarishdi. U shunchaki oldingi eski GTA'lari, shunchaki grafika yangilangan versiyasi. Shunchaki aytmoqchimanki, grafika yangilashmoqchi bo'lishdi, lekin buglar ko'payib ketdi. Buglar, muammolar o'yin bilan. Shuning uchun ko'pchilik yoqmadi. Mana endi ular 6-chi qismini treylerni tashlashdi. Ko'ramiz nima bo'lar ekan va posterini ham ko'rsatishdi o'yinni. Albatta poster ajoyib. Rangdor. Ko'ramiz bu sabab qanaqa bo'lar ekan. Eski GTA olamiga aloqasi bormi, yo'qmi? To'g'risini aytsam, men GTA 5 o'ynamaganman, lekin hozircha gameplayni o'ynab ko'rdim. Online albatta. Online baribir sal muammolar bo'ladi. Agar internetingiz yaxshi bo'lmasa, telefonda albatta. To'rini o'ynab ko'rmaganman. GTA San Andreas hamma o'yna oladi, bilaman, hammani kompyuter tortadi. O'shaning uchun ikkisini, Vice City'ni ham yaxshi o'ynamaganman. No, hozircha ko'ramiz, 6 qanaqa bo'lar ekan. Agar ungacha yaxshi balkim PlayStation bilan balkim kompyuter upgrade qilarman, o'shanga qarab. O'shaning uchun kanaldan uzoqlashmanglar. Trailer kelsak, trailerni ko'ramiz. Albatta bir kun ichida 100 million prosmotr yo'qdi. Bu uyga yo'luqdan ham rekord degani. Uyga yo'luqdan ham katta darajada erishdi deyman bunaqa rezultatga albatta. Men hal trailer ko'rganim yo'q, albatta kelinglar birga tomosha qilamiz. Lekin oldindan ogohlantiraman, bu yerda haliginaqa sahnalar bo'ladi. Usiz iloji yo'q, keta baribir meyamdirdik. Kelinglar cho'zmasdan boshlab qo'ya qolamiz. Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. Well, grafika lekin zo'r. 5-chi qismidan ham ancha zo'rroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ularda faqat qora tanlilar, juda ham g'alati. Mayli endi rasizm bo'lmagan ma'qul. Ortiqcha edi, to'g'risi. Disketeka, nu endi bilaman, usiz iloji yo'q. О, Вайс, Вайс Сити Гацук, а мы его пошла на ЦГ. О. Well, look who's back. The only way we're gonna get through this. А геймплей курс чатом я умею. Is by sticking together. Being a team. Мага хамма сиемес. Халат. Trust? Trust. Ooh. 2025 keyingi yil deyishgan deyu. Do'stlar. To'g'risini aytaman. Tez tugadi trailer. Bilmadim, bundan tashqari yana treyler chiqadimi yo'qmi, yana 2025 ekan yetmaganda, 2025 yil deb sizlarni xursand qiluvdimu, no bu to'g'ri gap emas ekan, chunki aytishuvdiki keyingi yil chiqadi degan gaplar bo'luvdi. Lekin bu yerda juda ham haligina sahnalar ko'p ekan. Undan oldingi qismlarda bunchalik emas. Bu shunchaki treyler, mayli. Kat ssenalar bo'ldi. Eng keraklisi uning ustiga follow kanallar bo'ladimi deyman, har xil bloglar, nu bilmadim. Sujet haqida hech qanaqa batafsil aytib o'tilmadi. Shunchaki bilmadim. Bitta mana ikkita bosh qahramon bo'ladi menimcha, qiz bilan bola menimcha. Nu bularni bekor ko'rsatmaydi-yu, qanaqadir NPC bo'lishi mumkin emas. Endi nima ham dedim.
kattalarga mo'ljallangan kontentni, to'g'riroq 18 plus kontentni endi iloji yo'q anaqa qilish. O'sha bilan o'ynashga to'g'ri keladi. Ko'ramiz, hali reliz bo'lsin, hali kimgadir yoqadimi, balkim 5-qismda yomon bo'lar, balkim yaxshi bo'lar. Albatta sizlarga treyler yoqdimi? Bilaman, yoqmagan. Chunki bu yerda anaqa sahnalar bor. No, har xilda grafika yaxshi yomon emas. Unaqa ko'p narsa ko'rsatishmadi, shunchaki kat sahnalar ko'rsatish, ya'ni o'yinda bo'ladigan video sahnalar xolos. Shunchaki gameplay umuman ko'rsatilmadi deyarli. Balkim orada ko'rsatilgan, lekin ahamiyat bermadim. Ну, yana bir sinchiklab qarash kerak deb o'ylayman. Shunchaki bu yerda peyzaj ko'rsatishdi i bo'ldi. Lekin baribir grafika yaxshi, yangilangan deb o'ylayman. 5-qismdan ancha yaxshi. Realistikroq darajada. Demak, videosini qaysi yetmoqda. Kanalga obuna bo'ling, like bosing, qo'ng'iroq bosing, boshqa videolarni o'tkazib yubormaslik uchun. Bu Spolis Studios kanali edi. Xayr, salomat bo'ling.